Begona shahar sabog'i. Rustam onasining duolari ostida ulg'aygan yigit edi. Otasi erta vafot etgan, uyda 3 farzandning eng kattasi u edi. Onasi kechalari tikuv tikib, kunduzlari esa bolalarini o'qishga undardi. Bolam, odamni joy emas niyat buzadi. Qayerda bo'lsang ham o'zingni yo'qotma, der edi onasi. Rustam esa ichida men kuchliman, men hech narsa o'zgartira olmaydi deb o'ylardi. Universitetga kirib, katta shaharga ketadigan kun yetdi. Vokzalda onasi uning qo'liga kichik Qur'on va bir xat tutqazdi. Qiyin bo'lsa shuni o'qi, dedi xolos. Katta shahar Rustamni shovqin bilan qarshi oldi. Baland binolar, chiroqlar, erkinlik. Hech kim seni tanimaydi, hech kim hisob so'ramaydi. Yotoqxonadagi xonadoshlari boshqacha edi. Ulardan biri Sardor. Hayotni biladigan yigit edi. Ota-onangni gapiga ko'p quloq solaverma, derdi u. Bu yerda kim ayyor bo'lsa, o'sha yutadi. Rustam avvaliga masofa saqladi, lekin asta-sekin ularning davrasiga qo'shila boshladi. Birinchi yolg'onni aytganda yuragi tez urdi. Ikkinchisida unchalik sezilmadi. Uchinchisida esa deyarli uyalmadi. Shunchaki moslashyapman-da deb o'zini o'zi oqladi u. Bir kuni Sardor imtihondan o'tish uchun pul yig'ishni taklif qildi. Hamma qiladi, sen ham qil. O'zingni qiynamagin endi oshna, dedi u. Rustam ikkilanib turdi. Onasining halol yeng bolam, halol yeng degan so'zi qulog'ida jarangladi. Ammo atrofdagilar, kulgular va boshqalar oddiy bo'lib qolma degan kinoyalar uni bosdi. U pul berdi. Imtihondan o'tdi. Lekin ichida nimadir sinib ketdi. O'sha kecha u onasining xatini ochdi. Unda shunday yozilgan edi. Bolam, men seni doim ko'rib turmayman, lekin Alloh ko'rib turadi. O'zingni aldama, chunki odam eng avval o'zini yo'qotsa, boshqasini topolmaydi. Rustam xatni qo'liga ushlab uzoq o'tirdi. Uning ko'z oldida so'nggi oylar o'tdi. Bekorchi suhbatlar, mayda yolg'onlar, o'zgarayotgan fe'l. Oradan bir hafta o'tmay, Sardor pul masalasida muammoga duch keldi. Yig'ilgan pulning bir qismi yo'qoldi. Gumon Rustamga tushdi. Chunki u yangi edi, kam gap. Sen olgansan, dedi Sardor sovuq ohangda. Hech kim bilmaydi deb o'ylama. Rustam hayratda qotib qoldi. U olmagan edi, ammo uning ko'zida u allaqachon ularga o'xshagan edi. Chunki u ham yolg'on gapirgan, u ham qoidani buzgan. Shunda u achchiq haqiqatni angladi. Yomonlik davrasiga kirgan odam bir kun o'sha yomonlikning qurboniga aylanadi. U o'zini oqlash uchun kurashmadi. Faqat xonasiga kirib sajdaga bosh qo'ydi. Ko'p yillardan beri bunchalik chin dildan yig'lamagan edi. Ona, men adashdim, dedi pichirlab. Ertasiga u Sardorning oldiga bordi. Pulni men olmaganman, lekin men ham aybsiz emasman. Siz bilan yurib o'zimni yo'qotdim. Endi yo'lim boshqa. Sardor kuldi. Sen uzoqqa bormaysan. Rustam javob qaytarmadi. U ishlashni boshladi. Kechalari qo'shimcha mehnat qildi. Imtihonlarga o'zi tayyorlandi. Qiyin bo'ldi, ba'zan juda qiyin bo'ldi, lekin har gal charchaganda onasining xatini o'qidi. Vaqt o'tib, Sardor va uning davrasi o'qishdan chetlatildi. Turli muammolar uning girdobiga tortdi. Rustam esa asta-sekin o'z yo'lini topdi. Bir kuni Sardor uni ko'rib, "Sen haq ekansan", dedi past ovozda. Rustam javob berdi, "Yo'q, men xato qilib tushundim." Bitiruv kuni Rustam yana o'sha vokzalda turardi. Qo'lida diplom, ko'zida yosh. Onasi uni qarshi oldi. "Shahar seni o'zgartirmadimi?" so'radi ona. Rustam jilmaydi. O'zgartirdi. O'zgartirdi, lekin yomon tomonga emas. Men tarbiyani tarbiyasizdan o'rgandim, ona. Qanday bo'lishni emas, qanday bo'lmaslikni ko'rib bildim. Ona uning yuziga uzoq qaradi. Demak, saboqni to'g'ri olibsan bolam.
Rustam anglagan edi. Haqiqiy tarbiya ota-ona yoningda bo'lmaganda ham tanlov oldida sinaladi. Ba'zan insonni yaxshi odamlar emas, yomon yo'llar hushyor qiladi va kim o'z xatosidan qayta olsa, o'sha chinakam ulg'ayadi.